Assalomu alaykum, futbol xlasmantari e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Hurmatli futbol ishqibozlari, har bir chiqayotgan roligimiz 3000 dan ziyod like to'plashga muvaffaq bo'lmoqda. Buning uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Mana shu ruhda davom etamiz va ushbu roligimizga ham 3000 dan ziyod bo'lgan like to'plashga harakat qilamiz. Barchangizga oldindan katta rahmat. Abraham uchun kurashga Asere klubi ham qo'shildi. Roma Chelsea hujumchisi Temi Abrahamga qiziqish bildirmoqda. Bu haqda nufuzli jurnalist Gianluca Di Marisso xabar bermoqda. Chelsea Interdan Romelu Lukakuni transfer qilishga yaqin va endi Temiga ishonch bildirmaydi. Aristokratlar transfer oynasi yopilishidan oldin Temini sotishga qarshi emas. Qolaversa Abrahamga Atalanta va Londonning Arsenal klublari ham da'vogarlik qilmoqda. Messi bugun rasman PSG futbolchi sifatida tanishtirilishi mumkin. Barselona sobiq sardor Lionel Messi yaqin bir necha soat ichida rasman PSG futbolchisiga aylanishi mumkin. Kanal Plus jurnalisti so'zlariga ko'ra, parijliklar bugun argentinalik yulduz kelganligining taqdimotini o'tkazishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Barsa moliyaviy muammolar va La Ligadagi maosh chegarasi tufayli Messi bilan shartnomani uzaytira olmadi. 34 yoshli hujumchi PSG bilan 2+1 shartnoma imzolashi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, $100 bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Gerard Pique biz jazolandik. Barcelona himoyasi Gerard Pique klub rahbariyatining ishidan norozi ekanligini bildirdi. Bu haqda AS nashri xabar bermoqda. Argentinalik Kataloniya klubi bilan shartnomani yangilashga tayyor edi, biroq Barsaning moliyaviy muammolari tufayli La Liga shartnomani ro'yxatdan o'tkazishga ruxsat bermadi. Klub rahbariyati so'nggi yillarda unchalik yaxshi harakat qilmadi va buning uchun biz jazolandik. Messi kabi futbolchilar ketgach hamma uchun qiyin bo'lishi tabiiy, lekin biz bu sahifani varaqlab, ishlashda davom etishimiz kerak. Endi hech narsani o'zgartira olmaymiz. Bu yog'iga yanada ko'proq ishlashimiz va kelajakka qarashimiz kerak, deydi ispaniyalik himoyachi. Inter hujum chizig'ini kuchaytirish haqida jiddiy o'yladi, variantlar yetarlicha. Inter hujum chizig'ini kuchaytirish uchun turli variantlarni qidirmoqda va Manchester United hujumchisi Antoni Marsiani sotib olishni reja qilgan. Bu haqda The Sun nashri xabar bermoqda. Milan klubi hujumchisi Romelu Lukaku katta ehtimol klubni tark etishi kutilmoqda. Belgiyalik futbolchi faoliyatini Chelsea'da davom ettiradi. Lautaro Martinez Tottenhamga o'tishi mumkin. Yetakchilarning ketishi haqidagi mishmishlar allaqachon Nerazzurri muxlislar orasida g'azabni qo'zg'atdi. Avvorak Romaning 35 yoshli futbolchisi Edin Dzeko ham Interga o'tishi mumkinligi haqida xabarlar berilgan edi. Emyo Pogbaga yangi shartnoma taklif qiladi. Fransiya terma jamoasi yarim himoyasi Pol Pogba Manchester United bilan shartnomasini uzaytirishi mumkin. Insider Fabrizio Romano xabari ko'ra, Manchester United Pogba va uning agentlari bilan muzokaralar olib bormoqda. Ammo hozircha yangi shartnoma borasida kelishuvga erishilmagan. Manbaga ko'ra, United yaqin oylar ichida fransuz futbolchisi uchun kurash olib borib, shartnomasini yangilamoqchi. Ammo bu oson bo'lmaydi. Lekin Manchester United harakat qilmoqda. PSG Lionel Messi bilan shartnoma imzolagach, Pol Pogbani sotib olishi juda qiyin bo'ladi. Pogba Manchester Unitedda qolish imkoniyatiga ega. Bale yangi mavsumda kutilmagan raqamda o'ynaydi. Madridning Real klubining ba'zi futbolchilari yangi mavsum oldidan o'zlariga yangi raqam tanladi. Kutilmagan holat Gareth Bale'ning yangi raqami bo'ldi. Uelsek futbolchi maydonga 50-chi raqam bilan tushadi. Ispaniyada an'anaviy ravishda raqamlarga katta e'tibor beriladi. Klassik tizim 1 dan 25gacha qabul qilinadi. Shunday qilib, agar bu raqam 1-chi 25tadan bo'lmasa, demak o'yinchining ilovada kafolatlangan o'rni yo'q. Bu odatda taniqli futbolchilar bilan qilinmaydi. Bale'ning oldingi 11-chi raqami Marco Asensioga tegishli. PSG hujumchisi Shomurodovning jamoadoshiga aylanishi mumkin. PSG'ning argentinalik hujumchisi Mauro Icardi yozgi transfer oynasida Roma'ning asosiy transfer maqsadiga aylandi. Bu haqda Gazzetta dello Sport nashri xabar bermoqda.
Rimliklar Inter bilan shartnoma borasida kelishib bo'lgan Edin Dzekoga o'rinbosar qidirishmoqda. Shu bilan birga 28 yoshli Icardi vatandoshi Lionel Messi kelgandan keyin Parij klubida o'rnini yo'qotishi mumkin. Eslatamiz, Roma birinchi hafta oldin vatandoshimiz Eldor Shomurodov bilan shartnoma imzolagan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.